42, 43, o 44. Bo'ka shoh bekatidagi taksistlarning yoniga keldik. Yaxshimisizlar? Ha, o'zingiz aytdingizku keling deb, o'zingiz aytdingizku. Hozir Bo'kada yurganimda ko'pchilik bu yoqqa kel, bu yoqqa kel deyishyapti. Ну, kelyapman. Yo, yaxshi, obuna bosgan, mana ko'rib olishlaring mumkin. Ichiga 100 dollar tiqaman. Topsangiz 100 dollar sizniki. Siz bitta son aytasiz, o'sha sondagi kupyurani sizga beraman. Совет berish bo'lmasin. Man o'zi kimman? Man marketologman va Bokada SMM bo'yicha dars berishni boshladim. To'liq ma'lumotni Bokani центр idagi Oila va biznes akademiyasiga, ya'ni o'quv markazimga kelib olishlaring mumkin va bu yerda o'zim sizlarni kutib olaman. 1 dan 71 gacha. Qani ayting, necha? 55. Yaxshi o'ylandi, yaxshi o'yladi. Qaysi tomondan? Bu tomondanmi yo narigi tomondan? Shu tomondan, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Hop, 1, 2, Isn't it lovely? 41, 42, 43, o 44, All alone. 2, 53, 54, 55, 50, 55, брат, rozi bo'ling, rozi bo'ling. Rozi bo'ling, брат. Ko'rdingiz, juda ham yaqin keldingiz. To'g'risi, bunaqa yaqin kelgan odam bo'lgani yo'q. Yana qayerlarga borishimiz mumkinligini kommentariy yozib ketinglar. Xudo xolasa butun Bo'ka maktablari bo'ylab yuramiz va shuning uchun buni sinfdoshlaringga yoki kasbdoshlaringga yoki do'stlaringga jo'natib qo'yinglar.